formada oyog'ida krossovka kiygan xodimlar yurib, o'zini dutdan man deydi, pajarnidan man deydi, yurib 98 ming so'mdan na qo'lida hech narsasi yo'q. Qo'lida na ksivasi yo'q, shibronlari yo'q, yurib pul yig'ib yuribdi. Uchastkovoyda chaqiramiz, mahalla hokimini chaqiramiz deyapmiz, na qochib ketyapti. Kundalik hayotimizda bunga o'xshash tasvirlarni ko'plab uchratamiz, ammo ishlamay pul topadigan bu kabi soxta yong'in o'chirish xodimlarini kimdir jazolaganligini hozircha eshitganimiz yo'q. Chunki ular tadbirkor emish. Xo'sh, aslida xonadonlarda yurib pul talab qiladigan maxsus forma kiygan bu kabi xodimlar qaysi qilgan xizmatlari uchun pul olishlari kerak? Avvalambor mahalla raisiga uchrashib, shu mahallada yurishligi haqida ulardan ruxsatnoma ish rejasi bo'yicha ruxsatnoma olinadi. Keyin xonadonlarga kirib, nogironlar bor, qariyalarimiz bor. Ular pechlardan har xil qo'lbola pechkalardan foydalanishganda zaharlanishlar ko'payapti. Bizlar o'shalarni oldini olib, murakkonlarini bormi, dimoxotlari bormi, nosoz pechlari bormi, ularni bizlar tushuntirishlarni olib borib, xizmat vazifamiz kerak bo'lsa, ularga maxsus bizlarni o'zimizni apparatlarimiz, tozalash uskunalarimiz bor. O'shanda xizmat ko'rsatib, xizmat ko'rsatgandan keyin biz o'sha belgilangan price bo'yicha pul olinadi. Ba'zi hollarda esa do'konda 100 ming turadigan o't o'chirish moslamasini 300 ming deya majburlab tadbirkorlarga sotishar ekan. Bizga pajarnidan 3 kishi keldi. So'g'in ikkita balon olib keldi, 600 ming berasiz dedi. Men aytdim, yo'q. Men dedim, o'zimni eski balonim bor dedim. Bu yangisi ham kerak menga deb turib, bitta balonni 300 mingga sotib oldim. Xalqni qachon aldashadi? Qo'lida qog'ozi bor, men ishonibmanda unga. Formadamidi? Formada edi. Pajarnidamiz degandi? Pajarnidamiz dedi, nachalnikimiz dedi, 300 mingdan sotib ke deb aytdi dedi. Nachalnikimiz dedi. Men aytdim, nachalnik qog'ozni berdi, qog'ozga qo'l qo'ymagan. Na nachalnik, na o'zi qo'l qo'ymadi. Hozirgi kunda yong'in xavfsizligi boshqarmasiga bir oyda xodimlar kelib pul talab qilganligi haqida ko'plab murojaatlar kelib tushadi, ammo ularning formasini ko'rib, qaysi tashkilotdan desa, pajarnidan degan javob olishadi. Lekin men kim gaplashdi xo'p? Men gaplashganim yo'q, dedi. Men ko'rib turibman. Aka, yetib bizni forma bilan, bizni dokument bilan ish qil. Baxriyev Jamshidaga berdim formasini. Menga bo'ladi. Nima deyapsiz siz? Menga qaraysiz. Bor-ku, baqirmasdan birinchi eshiting boshini. Eshitmayman. Nima gap? Bu gap, nima so'z? Jamshid Baxriyev telefon qildi. 5 daqiqa. Jamshid Baxriyev, nima deyapsiz? 5 daqiqa shiddatli qolgan qarzimiz bor. Bu telefon qildi, chiqdik. Yo'q, formani hech bo'lmaydi. Hech bir. Aka, yechaman. Yong'inni nazoratga ich. Bayramlarga javob beraman, hech yo'q. Tez. Guvohi bo'lganingizdek, yong'in xavfsizligidanmiz degan xodimlarning ishi aslida ko'chama-ko'cha yurib pul terish emas. Aholi murlarini tozalab, gaz yonish uskunalariga texnik xizmat ko'rsatib, shartnoma asosida pul olishlari kerak. Hamma qilsa bilasanmi? Yo'q, hammasi yig'ilib qo'llab o'qiydi hozir. Mana forma almashgan edi. Ani shu 400 mi? Qarzlarim to'liqli shartnomani olib boradi, keyin beramiz. Davlat. Agar sizning ham xonadoningizga kelib, pul talab qiladigan soxta yong'in xavfsizligi xodimlar uchrab qolsa, xizmat ko'rsatmasdan mablag' bera ko'rmang. Agarda qanaqadir tahdid bo'lsa, darhol ichki ishlar bo'limlariga yoki 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling. Soxta firibgar o't o'chiruvchilardan aldanib qolmang. Bu kun Chingiz Nolqulov, Rustam Ibragimov, Samarqand.